Davlatimiz rahbari yana bir iqtidor egasi, xalqaro IT kompaniyalar bilan hamkorlikda ishlayotgan dasturchi Shahrullo Tosanov bilan ham suhbatlashdi. Aslida Shahrullo dasturchi, u avval biror marta ham rasmiy libos kiymagan. Men birinchi marta kiyaman, ikkinchi marta kiyaman. Unaqa yurmaysiz-da, taklansizlik. Shunga qaramay, u bugun rasmiy kiyinib yuradigan aksariyat insonlardan ko'proq pul topmoqda. Birinchi topgan pulim aslida IT bo'yicha $50 bo'lsa, masalan, ingliz tilini o'rganib vaqtigina o'sha ingliz tili va IT'ni birlashtirib o'rganish davomida 50 va keyinchalik 100, 200 va hozirgi kunga kelib oylik daromadim $4000dan oshdi. Bunga esa albatta osonlikcha erishmagan. U prezidentga dasturchi bo'lguniga qadar bosib o'tgan yo'li haqida so'zlab berdi. Rossiyaga o'tkazib olgan ketadigan Davlatimiz rahbari IT parkdagi boshqa iqtidor egalari bilan ham suhbatlashdi. Yaqindagina xalqaro tanlovda g'olib bo'lib qaytgan buxorolik yosh dasturchilarning har biriga pul mukofoti berilishini aytdi. Men sizlarni tabriklayman, hammalaringizga mana bugungi yutganlaringiz uchun o'zlaringizga shaxsiy shu $3000 dan mukofot